Hozirgi kunda viruslar, virusli kasalliklar bizni hayotimizda juda ham katta o'rin egallaydi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki biz kundalik hayotimizda virusli kasalliklarga juda ham ko'p duch kelamiz. Olimlar aynan viruslar haqida gaplashganda juda ham ko'p bahs munozaralarga duch kelishadi. Nega? Chunki viruslarni o'zi haqida gap ketayotganda viruslar tirikmi yoki o'likmi degan savolga aniq bir yechim topish juda ham qiyin. Nega? Chunki viruslar unday xususiyatga ham ega, bunday xususiyatga ham ega. Keling hozir viruslar tirikmi degan savolni oldimizga qo'yamiz va unga javob berishga kirishamiz. Lekin bundan oldin tirik sifati aynan qanday xususiyatlarni o'z ichiga olishini yoki aynan tirik degan so'z qanday organizmlarga nisbatan qo'llanishini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Tirik organizmlar deganda biz masalan o'zimizni, ya'ni insonlarni yoki hayvonlarni, o'simliklarni, hattoki bakteriyalarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Demak, biz, ya'ni insonlar, bakteriyalar va o'simliklar, albatta hayvonlar, zamburug'lar va hokazo bularga ko'p misollarni keltirishimiz mumkin. Umuman olganda, mana shunday organizmlar bemalol tirik organizmlar deyilishi mumkin, deyiladi ham. Nega? Chunki bizni tanamizda har xil jarayonlar amalga oshadi. Birinchidan, biz tug'ilamiz, biz o'samiz, rivojlanamiz, bizni tanamizda metabolizm amalga oshadi, biz o'zimizdan nasl qoldiramiz va o'lamiz. Mana shu jarayonlarning hammasi, shu xususiyatlarning hammasi tirik organizmlargagina xos. Endi viruslarda shunday jarayon bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Viruslarni tuzilishiga biz alohida to'xtalsak, nega shunday ekanligini tushunishimiz mumkin. Keling, virusni tuzilishiga alohida to'xtalaman. Viruslar asosan nuklein kislota va oksillardan tashkil topgan bo'ladi xolos. Ularda genetik material, ya'ni RNK yoki DNK bo'lishi mumkin. Masalan, bir zanjirli yoki ikki zanjirli RNK bo'lishi mumkin, ikki zanjirli yoki bir zanjirli DNK molekulasi bo'lishi mumkin. Mana shu nuklein kislotalar oqsil qobiqning ichida bo'ladi. Viruslarning oqsil qobig'ini tasvirlaganda ko'pincha mana bunday tasvirlardan foydalaniladi. Viruslar ko'pincha xuddi olti burchak shaklli bir tuzilmalar sifatida tasvirlanadi. Demak, mana bunday qilib qo'yaman. Mana bunday. Taxminan mana shunday tuzilish. Viruslar taxminan mana shunday shaklda bo'ladi. Aynan mana shu shakl ularning oqsil qobig'ining shakli. Mana shu joyda oqsillar aminokislotalardan tashkil topgan bo'ladi albatta. Biz bilamiz, oqsillar aminokislotalardan tashkil topgan bo'ladi. Endi mana shu oqsil qobiq ichida mana bu RNK yoki DNK bo'ladi. Mana bunday RNK yoki DNK. U mana shu oqsil qobiqning ichida bo'ladi. Demak, mana shu bitta virusning umumiy tuzilishi. E'tibor bering. Biz qanday murakkab tuzilganmiz u? Viruslar qanday tuzilgan? Viruslar shunchaki molekulalar jamlanmasi ko'rinishida. Bu joyda atigi ikki ko'rinishdagi molekula bor. Bittasi nuklein kislota bo'lsa, ikkinchisi oqsil. Mana shu molekulalarning jamlanmasi qanday qilib tirik bo'lishi mumkin? Bular shunchaki o'lik moddalar-ku. Lekin bularni biz o'lik deyishdan oldin boshqa ma'lumotlarga ham e'tibor berishimiz kerak. Viruslarning boshqa o'ziga xos xususiyatlariga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Ularning qanday xususiyatlari bo'lishi mumkin? Birinchidan, viruslar hujayra ichiga kirsagina ular o'ziga xos xususiyatlarini ko'rsata boshlaydi. Hamma narsa mana shu joydan boshlanadi. Viruslar hujayra ichiga kirishi bilanoq juda ko'p jarayonlarga sabab bo'ladi. Viruslarning hujayra ichiga kirishi esa bir qancha ko'rinishlarda bo'lishi mumkin. Masalan, shularni ko'rsatishni boshlayman. Demak, mana bu joyda virusni mana bunday shakl bilan ifodalab olaman. Demak, bu virus deb tasavvur qilamiz. Uning oldida esa biror bir hujayra bo'lsin. Masalan, bizning hujayramiz. Bizning hujayramiz virusning oldida anchagina katta ko'rinishda bo'ladi. Demak, bu bizning hujayra. Mana bu esa virus. Virus agar mana shu hujayraga kirmoqchi bo'lsa, bir qancha usullarni ishga solishi mumkin. Masalan, shunday usullardan biri, mana bu virusning oqsil qobig'i ustida, ya'ni mana shu oqsil qobiq kapsid deyiladi. Keling shuni yozib qo'yay. Demak, mana bu oqsil qobiq kapsid. Mana shu kapsid ustida virusni mana bunday membranasi bo'lishi mumkin. Aynan hujayraning bilipid membranasiga o'xshaydigan membrana.
mana shu membrana qayerdan mana shu virusga kelib qolganligini birozdan so'ng tushuntirib beraman. Demak, virusning kapsidi ustida mana shunday membrana bo'ladigan bo'lsa va bu membrana hujayraning maxsus retseptorlari tomonidan taniladigan bo'lsa, ya'ni hujayraning retseptorlari mana shu virusni tanib oladigan bo'lsa, uning membranasini aynan. Bu hujayra virusni begona emas, mening o'zimni bir qismim deb qabul qiladi va natijada virus ichkariga kirishi mumkin bo'ladi. Demak, hujayra virusni virus sifatida emas, o'zining bir qismi sifatida qabul qilib olyapti. Demak, endi virus hujayraning ichiga kirib bo'ldi. Mana bu joydan uni tasvirlab qo'yaman. Demak, u hujayra ichida endi. Boshqacha usul bilan ham virus hujayra ichiga kirishi mumkin. Qanday qilib? Masalan, mana bu virus bo'lsa, uning yonidagi hujayra xuddi uni yutib yuborayotgandek harakatda bo'ladi. Xuddi endotsitoz singari. Hujayrani chizib oladigan bo'lsam, masalan, mana bunday bo'lib, hujayra mana shunday shaklda virusni ichiga yutib yuborishi mumkin. Mana bu qismlar ham bir-biriga kelib yopishadi-da, virus hujayra ichiga kirib qoladi. Mana bu joyda virus hujayra ichiga kiradi. Demak, bu endotsitoz usuli. Endotsitoz. Demak, mana shunday qilib virus hujayralarning ichiga bemalol kirishi mumkin. Lekin har doim ham hujayraning membranasi mana shu tarzda virusni ichkariga qabul qilavermaydi. Ba'zi bir hujayralar bor, ularning qobig'i juda ham qattiq bo'ladi. Bunday qobiqdan virus o'ta olmaydi. Unda nima bo'ladi? Mana shu jarayonni ko'radigan bo'lsak, masalan, shunday qattiq qobiqli hujayraga biz bakteriya hujayrasini misol qilib keltirishimiz mumkin. Mana shu bakteriya hujayrasiga agar virus kirmoqchi bo'lsa, u bakteriya hujayrasining oldiga keladi. Mana bu bakteriya hujayrasi desak, mana shu bakteriya hujayrasi, uning qobig'i qattiq. Endi bu virus o'zi bakteriya hujayrasidan kira olmaydi, bakteriya hujayrasi ichiga aniqrog'i kira olmaydi, lekin o'zining ichidagi genetik axborotni bakteriya ichiga jo'natishi mumkin. Qanday qilib? Mana shu virus o'zining genetik axborotini bakteriya ichiga mana bu naycha orqali o'tkazib yuboradi. Xuddi inyeksiya qilingan singari. Demak, mana shu genetik axborot virusning o'zi orqali emas, vositali yo'l bilan, ya'ni bevosita emas, bilvosita usul orqali bakteriyaning hujayrasiga kiritib yuborilyapti. Mana shunday qilib viruslar turli usullar bilan o'zi yoki o'zining ichidagi axborotni hujayra ichiga kiritishi mumkin bo'ladi. Xo'p, virus hujayra ichiga kirib bo'ldi. Endi nima bo'ladi? Endi mana shu virus tarkibidagi RNK yoki DNKlar, hozir mana shu joyda aynan RNK bor deb tasavvur qilaylik. Demak, mana bu joyda virusning RNKsi bor. Endi mana shu RNK tashqariga chiqadi. Ya'ni hujayraning ichiga, sitoplazmasiga chiqadi. Mana shular RNKlar deb tasavvur qilaylik. Demak, mana bular RNKlar. Mana shu RNKlar endi maxsus vazifaga ega bo'ladi. Undan oldin men mana bu hujayrani o'zini alohida aytib o'tay. Mana shu hujayraning yadrosi bor. Yadroda DNK bor, bilamiz. Mana shu DNK o'zidan transkripsiya usuli orqali RNKlarni hosil qiladi. Bu RNKlar aynan hujayraning RNKlari. Mana shu RNKlar sitoplazmaga chiqib, ribosomalarga borib, shu joyda oqsilni sintezlab berishi kerak va bu oqsillar hujayra uchun juda ham zarur bo'lishi kerak. Endi mana bu virusning RNKlari bir ishni amalga oshiradi. Ular mana bu RNKlarni, ya'ni hujayraning RNKlarini qaysidir yo'l bilan faoliyatini to'xtatadi. Ya'ni bu RNKlarga virusning RNKlari xalaqit bera boshlaydi. Endi bu RNKlar emas, aynan virusning RNKlari ribosomaga borib, o'zining oqsillarini sintezlashni boshlaydi va bu oqsillar virusning ustidagi kapsid oqsillari. Mana shunday qilib oqsilning kapsidlari sintezlanadi. Bir qancha oqsil, mana shu kapsid oqsillari sintezlana boshlaydi va qandaydir qilib mana shu RNKlar endi kapsidning ichiga kirib oladi. Demak, ko'rib turibsizki, bittagina virus kirgan edi, endi esa bir qancha viruslar hosil bo'lyapti. Bir qancha mana bunday viruschalar hosil bo'ldi.
Mana shunday qilib viruslar o'zining ko'p miqdordagi nusxasini hosil qilib oladi. Ular o'zini replikatsiya qilib oladi. Mana shu RNK shu ishni boshlab berayotgan asosiy omil. Xo'p, endi ular mana shunday qilib o'zini yetarli darajada hosil qilib oladigan bo'lsa, ular ma'lum bir songa yetgandan keyin endi hujayradan chiqishi kerak. Endi ular qanday qilib chiqadi hujayradan? Ularning chiqishi ham o'ziga xos tarzda bir qancha usullarda bo'lishi mumkin. Birinchidan, mana shu oqsillar shunday bir jarayonlarga ta'sir qiladiki, bu jarayonlar natijasida hujayradagi oqsillar yoki o'zgaradi yoki mana shu viruslar o'zining oqsillarini sintezlab oladi. Umuman, bular shunday oqsillar bo'ladiki, natijada hujayra o'ladi yoki uning membranasi eriy boshlaydi. Mana bunday bo'lib, bir qancha joydan, mana bu rang bilan olay, bir qancha joydan hujayra membranasi parchalana boshlaydi. Bu degani hujayra nobud bo'ladi degani. Mana shu membrana parchalanadigan bo'lsa, hujayraning ichidagi hamma organoidlar tashqariga chiqib qoladi degani. Va natijada virus endi tashqariga chiqib keta oladi va boshqa hujayrani zararlashi mumkin bo'ladi. Bunda hujayra nobud bo'ladi. Lekin hamma holatlarda ham, ya'ni hamma virus chiqib ketadigan holatlarda ham hujayra nobud bo'lmasligi mumkin. Masalan, mana bu joyga qarang. Virus agar sekingina hujayraning bir chetini bo'rttirib, mana bunday usul bilan chiqib ketadigan bo'lsa, endi hujayra nobud bo'lmaydi. Chunki virus mana bunday bo'lib, xuddi egzotsitoz usuli orqali hujayra membranasining atigi bir qismini olib, o'zi bilan olib ketadi. Natijada hujayra nobud bo'lmaydi. Atigi uning mana bu kichkinagina qismi zararlanyapti xolos, lekin bu hujayraning nobud bo'lishiga olib kelmaydi. Qolaversa, bundan virusga ham foyda bor. Virus mana shunday usul bilan hujayraning membranasiga ega bo'lib qoladi. Mana bu joydan chizadigan bo'lsam, mana bu shu usul orqali chiqib ketgan virus bo'lsa, endi uning ustida hujayraning membranasi bor. Mana bu joyda aytgan edim, virusning ustida hujayraning membranasiga o'xshash boshqa membrana bo'ladi deb. Demak, viruslar hujayradan mana shu usul bilan chiqib ketadigan bo'lsa, demak, hujayra membranasining bir qismini o'zi bilan birga olib chiqib ketadi. Bu esa boshqa hujayralarni zararlashga juda ham katta foyda degani. Ko'ryapsizmi? Viruslar juda ham aqlli ishni amalga oshiryapti. Bitta hujayrani nobud qilgandan ko'ra, bir tarafdan hujayrani nobud qilmasdan, qolaversa o'zi bilan bir foydaga ega bo'lgan holatda undan chiqib ketish viruslarga juda ham foydali holat bo'ladi. Viruslar hujayraga kirib chiqish jarayonida ularning genetik axborotiga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ya'ni viruslar genomni o'zgartirishi mumkin bo'ladi. Qanday qilib? Masalan, shunday viruslar hozirgi kunda ham juda ko'p aniqlangan. Shunday viruslardan biri OIV virusi. Odam immun tanqisligi virusi. Demak, OIV virusi. Bu virus retrovirus hisoblanadi. Demak, retrovirus. Mana bu virus so'zi kerak emas edi, shunchaki OIV so'zida ham virus so'zi bor. Umuman olganda, OIV bu retrovirus guruhiga mansub. Bu nima degani? Retroviruslar qanday viruslar? Tasavvur qiling, mana bu joyda bitta hujayra bor. Mana shu hujayraga shu virus kirgan, ya'ni OIV virusi kirgan. Demak, u mana bunday ko'rinishda, uning ichida RNKsi bor va u o'zida bir qancha oqsil molekulalarini tutadi. Mana shu oqsillar qayerdan kelgan bo'lishi mumkin? Kapsidning oqsilidan tashqari boshqa oqsillarni nazarda tutyapman. Bu oqsillar, ya'ni virusga begona bo'lgan, keyinchalik kelib qolgan viruslar, mana bu dastlab oldin kirilgan hujayralarning bir qismi bo'lishi mumkin. Viruslar bitta hujayraga kirib, chiqib, keyin boshqasiga kiryapti-ku. Mana shu jarayonda ular o'zi bilan hujayradan bir qancha qismlarni, bir qancha molekulalarni olib ketishi mumkin bo'ladi. Mana shu oqsil teskari transkriptaza fermenti bo'lishi mumkin. Agar mana shu modda bo'lsa, bu oqsil o'ziga xos vazifaga ega bo'ladi. Masalan, mana bu virusning RNKsi bu joyda, demak bu RNK bo'lsa, mana shu ferment orqali, ya'ni teskari transkriptaza fermenti orqali DNK ni hosil qilishi mumkin bo'ladi. Demak, bu molekuladan DNK molekulalari hosil bo'lyapti.
Biz oldingi videolarda DNK va RNKlarni, ular o'rtasidagi jarayonlarni ko'rganimizda asosan DNKdan RNK hosil bo'lishini aytib o'tgan edik. Lekin viruslar mana shu teskari transkriptaza fermentiga ega bo'lish orqali har doim ham bunday bo'lmasligini isbotlagan. Ular RNKdan DNK hosil qilish mumkin ekanligini isbotlashga ulgurishgan. Demak, RNKdan DNK hosil bo'ladi va albatta hujayraning o'zini DNKsi bor. Demak, hujayraning yadrosi bor. Mana bu yadro bo'lsa, yadroda hujayraning o'zini DNKsi bor. Endi mana bu virus hosil qilgan DNK hujayraning o'zini DNKsiga qo'shilib oladi. Mana bunday bo'lib, virus endi hujayraning genomiga qo'shilyapti. Bu degani, endi mana shu DNK xo'jayinning DNKsiga qo'shilgan bo'lsa, virus mana shu hujayraning bir qismiga aylanib ulgurdi. Endi mana shu DNK qachon replikatsiyalanadigan bo'lsa, qachon o'zining nusxalarini hosil qiladigan bo'lsa, mana bu virusning DNKsi ham qaytadan hosil bo'laveradi. Mana shu DNKdagi axborot RNKga ko'chadigan bo'lsa, endi mana shu RNK oqsilni, aynan virusning kapsidini sintezlashi mumkin bo'ladi. Mana bunday kapsidlar hosil bo'ladi. Hujayra o'zi bilmagan holatda mana shu viruslarni sintezlab qo'yapti. Aynan viruslar bilan birgalikda ularning mana bu nuklein kislotalari, ya'ni genetik axborotlari ham sintezlanib turadi. Mana bunday bo'lib, demak, xo'jayinning DNKlari qachon ko'payadigan bo'lsa, mana shu viruslar ham shu nuklein kislotalarga ega bo'ladi. Mana shunday viruslar, ya'ni organizm ichidagi viruslar proviruslar deyiladi. Demak, bular proviruslar, aynan organizm ichidagi viruslar. Endi qachon mana shu hujayra mitoz yo'li bilan o'zi ko'payadigan bo'lsa, uning tarkibidagi mana shu virus DNKsi ham ko'payib boradi. Demak, hujayra qanchalik ko'p ko'payadigan bo'lsa, uning ichida shuncha ko'p mana shunday DNKlar bo'ladi degani. Masalan, tasavvur qiling. Siz shamolladingiz yoki gripp kasalligiga chalindingiz. Gripp ham virusli kasallik. Mana shu gripp kasalligida burun bo'shlig'ida shunday hujayralar bo'lishi mumkin. Chunki virus aynan burun bo'shlig'idagi hujayralarni zararlagan bo'lishi mumkin. Endi mana shu hujayralar ko'payadigan bo'lsa, demak, ularda virusning DNKsi ham ko'payib boraveradi. Lekin har doim ham mana shu burun hujayralari zararlanishi mumkin degani emas bu. Masalan, burun hujayrasi ham somatik hujayra, lekin har doim ham somatik hujayralar emas, jinsiy hujayralar ham virus bilan zararlanishi mumkin. Agar jinsiy hujayralar, aynan gametalarni hosil qiladigan jinsiy hujayralar zararlanadigan bo'lsa, keling yozib qo'yamiz. Jinsiy hujayralar zararlanadigan bo'lsa, ulardan aynan mana shunday virus DNKsiga ega bo'lgan gametalar hosil bo'ladigan bo'lsa, bu degani mana shu viruslar endi avloddan avlodga o'tadi degani. Masalan, bunday viruslar bizning farzandlarimizga yoki farzandlarimizning farzandlariga o'tib ketishi mumkin degani. Agar bu hujayralar, mana shu virusning DNKlari faqatgina bizning burun bo'shlig'imizda yoki boshqa tana qismlarimizda qoladigan bo'lsa, bu virus DNKlari avloddan avlodga o'tmasligi ham mumkin. Lekin mana shu DNKlar, mana shu virusli hujayralar aynan gametalar bo'ladigan bo'lsa, ularning avloddan avlodga o'tish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Mana shu DNK bizning genomimizning bir qismiga aylanib ulgurdi deb aytdim. Ya'ni ular bizning DNKmizga qo'shilgan holatda. Endi ular bizning ham bir qismimiz. Olimlar ko'p izlanish davomida bir narsani isbotlashgan. Bizning tanamizda umuman bizning genomimizni 100% deb oladigan bo'lsak, shundan taxminan 5-8% viruslarni genomiga, ya'ni viruslarning DNKsiga to'g'ri kelar ekan. Bizning genomimizda viruslardan kelib qolgan mana shunday molekula qismlari 5-8% ni tashkil etyapti. Mana shunday bizni genomimizni tarkibida bo'lgan viruslar, aniqrog'i bizning hujayralarimizni ichida bizning bir qismimiz bo'lib yashaydigan viruslar endogen viruslar yoki endogen retroviruslar deyiladi. Endogen retroviruslar. Ular evolyutsiya davomida bizni organizmimizni bir qismi bo'lib yashab kelgan. Juda uzoq yillar davomida. Qolaversa, hozirgi kunda ham ular mana shu ishni amalga oshirayotgan bo'lishi mumkin. Endi mana shu viruslar agar organizmdan chiqib ketmoqchi bo'lsa yoki mana shu hujayradan chiqib ketmoqchi bo'lsa,
mana shu genomni ham o'zi bilan birga uzib olib chiqib ketishi mumkin. Lekin ular mana shu jarayon davomida faqatgina o'zining DNKsini emas, bizning DNKmizni ham bir qismini uzib chiqib ketishi mumkin. Mana shu genomga ega bo'lgan virus boshqa hujayraga kiradigan bo'lsa va uning genomiga o'zining genomini biriktiradigan bo'lsa, endi mana shu organizmning genomi ham ma'lum bir darajada o'zgarishga uchraydi. Mana shunday holat gorizontal transport deyiladi yoki genomning gorizontal transport holatida o'zgarishi. Masalan, tasavvur qiling, mana bu A organizm. Bu inson bo'lishi mumkin yoki biror bir hayvon bo'lishi mumkin. Umuman olganda bir tur. Mana shu bir turga virus kirib, o'zining DNKsini biriktirgan, keyinchalik chiqib ketmoqchi bo'lganda, o'zining DNKsi bilan birgalikda uning genomini ham olib chiqib ketgan. Ya'ni mana shu A organizmning genomini bir qismini o'zi bilan uzib olib chiqib ketgan. Va bu virus keyinchalik B organizmga kelib qo'shilgan. Endi B organizmda mana shu A turning bir qismi bor. Ya'ni uning genomini bir qismi bor. Mana shunday holat gorizontal transport deyiladi. Gorizontal transport. Bu jarayon ko'pincha transduksiya jarayonida amalga oshadi. Aniqrog'i transduksiya jarayonida yaqqol ko'zga ko'rinadi. Transduksiya jarayonida, demak, virus bir organizmning o'zini genomini uzib olib chiqib ketadi va boshqa bir organizmga mana shu genomni biriktiradi. Natijada ikkinchi organizmda ham begona genom paydo bo'lib qoladi. Endi biroz atamalarga to'xtaladigan bo'lsak, ya'ni shu jarayon davomida, shu video davomida atamalarga alohida to'xtalmoqchiman. Mana bu joyda virus tashqariga chiqib ketayotgan paytda hujayrani nobud qilgan edi. Shu jarayon litik reaksiya deyiladi. Demak, bu litik reaksiya. Chunki bu joyda hujayra lizislanadi, ya'ni hujayraning membranasi erib, hujayra nobud bo'ladi. Mana shu holat virusning litik reaksiyasi deyiladi. Mana bu joyda esa virus hujayraning membranasini bir qismini olib chiqib ketdi va u hujayrani nobud qilgani yo'q. Qolaversa, u boshqa hujayralarga kirib, uning mana bu genomiga qo'shilib oldi. Ya'ni hujayraning genomiga o'zining DNKsi bilan qo'shilib oldi. Mana shu holat lizogen reaksiya deyiladi. Demak, bu joyda, mana bu joydan ajratib yozay, lizogen reaksiya sodir bo'ldi. Aynan virus o'zining lizogen reaksiyasini namoyon qildi. Lizogen reaksiyada, demak, hujayra nobud bo'lmaydi. Hujayra virusni xuddi o'zining bir qismidek qabul qiladi. Hujayradan virus chiqib ketayotgan paytda ham hujayra hech qanday zarar ko'rmaydi, deyarli. Litik reaksiyada esa hujayra nobud bo'ladi. Endi esa mana shu viruslar haqida umumiy ma'lumotlarni aytib bo'lgandan keyin ularning rasmlari bilan sizni tanishtirmoqchiman. Mana bu joyda hujayralarni zararlayotgan viruslarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu rasmga e'tibor bering. Bu joyda mana bu yashil nuqtachalarga alohida e'tibor berishingiz kerak. Demak, mana bu yashil kichik tuzilmalar, mana bu har bir yashil tuzilmalar OIV viruslari. Demak, bular OIV viruslari, ya'ni odam immuniteti viruslari. Mana shu viruslar hozir oq qon hujayralarini zararlayapti. Mana bu katta ko'k rangli hujayra oq qon hujayrasi. Demak, oq qon hujayrasi. Aynan OIV viruslari, bilsangiz kerak, faqatgina oq qon hujayralarini zararlaydi. Agar mana shu OIV viruslari juda ham ko'p miqdorda, juda ham katta miqdorda oq qon hujayralarini zararlab, ularni nobud qiladigan bo'lsa, oitis kasalligi kelib chiqadi. Orttirilgan immun tanqisligi sindromi. Bu darajaga yetganda bemorlarda immunitet juda ham past holatda bo'ladi, juda ham kuchsiz holatda bo'ladi. Natijada bunday kasallikka chalingan insonlar oddiy kasalliklardan ham nobud bo'lishi mumkin bo'ladi. Faqatgina OIV viruslari emas, balki Ebola virusi ham yoki SARS viruslari ham mana shunday tarzda hujayralarni zararlashi mumkin bo'ladi. Ular umumiy tarzda yuqorida ko'rsatganimizdek ko'rinishlarda bo'ladi. Ular hujayralarni zararlaydi.
Shuning orqasidan hozirgi kunda juda ham ko'p virusli kasalliklarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, oddiygina gerpes kasalligi ham virusli kasallik hisoblanadi. Demak, bu kasallikda ham viruslar mana shunday tarzda hujayralarni zararlashi mumkin bo'ladi. Endi mana bu rasmga e'tibor bering. Bu rasmda biz bakteriyani zararlayotgan viruslarni, ya'ni bakteriya faglarini ko'rib turibmiz. Mana bu katta ko'rinishdagi hujayra aynan bakteriya hujayrasi, qattiq qobiqqa ega bo'lgan bakteriya hujayrasi. Mana bu har bir kichik tuzilmalar esa viruslar, aynan bakteriya faglar. Biz bilamiz, bakteriya faglar bular bakteriyani zararlaydigan viruslar. Mana shu viruslar hozir bakteriyaning hujayrasiga kira olmayapti, chunki bakteriyaning qobig'i juda ham qattiq. Endi mana shu viruslar maxsus tuzilmalar orqali o'zining genetik axborotini bakteriya ichiga yuboryapti. Bitta bakteriya hujayrasini juda ham ko'p miqdordagi viruslar o'rab turibdi. Mana shu viruslar bakteriyaning taxminan 100dan 1 qismicha o'lchamga ega bo'ladi. Ko'rib turganingizdek juda ham kichik ko'rinishda bo'ladi bu viruslar. Mana shu bakteriya faglardan, aynan bakteriyani zararlaydigan viruslardan antibiotiklar sifatida ham foydalanish mumkin. Masalan, biror bir bakteriyali kasallik bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu bakteriyani zararlaydigan viruslardan antibakterial vosita sifatida foydalanish mumkin bo'ladi. Hozir bunga to'liq to'xtalmayman. Endi esa dastlabki, ya'ni video boshida bergan savolimga yana qaytmoqchiman. Viruslar tirikmi yoki o'likmi? Bu savolga hozir ham biz to'liq javob bera olmaymiz, chunki viruslarning xususiyatlari, ularning qanday turlarda bo'lishi hozirgi kunda ham to'liq o'rganilmagan. Ular hali ham bahs-munozaralar markazida. Lekin viruslarni biz faqat tuzilish jihatidan qaraydigan bo'lsak, ularni o'lik tuzilma deyishimiz mumkin. Ya'ni ular tirik organizmlar sifatida hayot kechirmaydi. Lekin ular biror bir tirik organizm ichiga kiradigan bo'lsa, tirik organizmlardan ham aqlliroq holatda faoliyat ko'rsatadi. Ular aqlliroq bo'lgan organizmlar desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki ular tayyor tuzilmalar bilan hayot kechiryapti. Boshqa bir tirik hujayra ichiga kiryapti, ularning RNKsidan foydalanyapti, ulardagi jarayonlardan foydalanyapti va ularning membranasini hattoki olib chiqib ketib, boshqa hujayralarning ichiga kirib, ularning ichida yashab yuribdi. Demak, viruslar tirik yoki o'lik deyishga biz shoshilmasligimiz kerak. Ular o'ziga xos tuzilmalardir.